Akalar, Sergeli moshina bozoridan Matizcha puli yengil, bitta Moskvichni puliga yoki Motorolani puliga, mana bitta iPhone Pro Max puliga desa ham bo'ladi. Matizcha tayyor. Atiga 1800 dollar, akalar. Bitta iPhone'ni puli, akalar. Balonlari mana yaxshi, normal holatda bir. Hayda, ozgina chaqa-chuqalari bor krilosida. Metan gazchalari ham bor ekan, akalar. Ha, narxi yili 2006 ekan, narxi 1800 dollar. Yana kelishayotgan joyi bor deyapti akamizda. Aka, bu telefon raqam aytib qoldiramiz akani. Bu bo'layotgan joyi nechi pul, aka, bu? Bizni obunachilarimiz orqasidan kelsa, aka. Telefon raqami 88lik 059 22 22 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Obunachilarga qancha ko'taradi? Obunachilari agar siz nomingizdan chiqsa, bir 50 o'tib yuboraveradi. 50 dollar. Siz nomingizdan kelsa. Bekzod Afzal nomidan kelsa, bir 50 dollar o'tib beramiz, akalar, deyapti. 1750 ga berib yuboramiz deyapti. Ko'rib yuborayotgan joyi, akalar.